Ochsam haqiqatni, bitta argument bilan yopiladi yuzing. Qancha yo'llama, oshpaz, endi taomga yetmaydi tuzing. Qo'llamani yodlasang ham, lekin man yaratganman bu tizimni. Ijodim bo'ladi endi ancha qiziq, o'taman bo'lsa ham qizil. Ming bora afsus, eshitdim treklaringni. Bilmagandim deding bunchalar so'z. Nosog'lom hislaringni yetkazish uchun o'zingga kerak prodyuser. Ob havoga qarab o'zgaradi teringda tuz. Hameleon qilmoqchi bo'ldi havoni oson million. Yozib bergan asarlaringdan oddiy kontentim maniliroq. Fest fest qo'shimchasisiz bir kun yig'aman sold out stadion. Bilaman, bo'lmaydi oson, lekin ikkita manekenni sudrash bundan ham qiyinroq. Ochsam haqiqatni, bitta argument bilan yopiladi yuzing. Qancha yo'llama, oshpaz, endi taomga yetmaydi tuzing. Qo'llamani yodlasang ham, lekin man yaratganman bu tizimni. Ijodim bo'ladi endi ancha qiziq, o'taman bo'lsa ham qizil. Bu trekim hech kimga dismas, erkin ijod, tillarda mixmas. Oshmasin keksalarni istimas, javob yozishga hech urinmasin. Shunchaki hazil qilinglar, hazil. Chayon endi istarasiz. Fe'lga qofiya, fe'lga qofiya, kechirasiz.